Заправка da 500 km пробег ni ters uradigan Cobalt avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Original jihozlari bilan 3 million so'mga, barcha bonuslarni o'z ichiga olgan holda qilib berdik. 3 million so'mga. Программа, прошивка, motor, коробка, пульт заводящий, tablosiga, suv datchigigacha qilib berildi, do'stlar. Umumiy summasi 3 million so'm. Faqat sharti bor. Bu aksiyadan foydalanishning kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va bu videoga bitta dona ters bitta laykchani bosgan bo'lishingiz kerak. Qo'yilgan jihozlar bilan tanishtirib o'tamiz. Xo'p, блок управления miz original Alex Optima Pico блок управления si установка qilindi. Original Polshaniki. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Original 01 Polshada ishlab chiqargan форсунка, итальянский флагман шланга lar va Norveg reduktoridan foydalanganmiz. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Aksiyamiz doirasi chegaralangan, foydalanib qoladigan joyi. Bu videoni gaz qo'ydirmoqchi bo'lib yurgan do'stlaringizga ders yuborib qo'yish esdan chiqmasin.